Bochka bochkagacha bo'lgan masofa 11 bir kilometr g'azalkent shahrigacha bo'lgan masofa 12 kilometr ya'ni bochka bilan g'azalkentni shundoq o'rtasida bizani bugungi yangi obyektimiz joylashgan sakkiz yarim gektarli maydon ikki yon taraflama tog' yonbag'rida joylashgan ko'rayotganinglardek manzarani bu birinchisi bo'lsa shundoq bu yon tarafimizda bo'lsa ikkinchi tog' tarafga qaragan manzaramiz ya'ni tog'dan sanatoriya zona oddihi quraman degan mijozlarimiz bo'lsa videoni o'tkazib yubormasdan ko'rishinglar kerak hozir man sizlarga sakkiz yarim gektarli maydonni video obzorini qilib beraman bekordan bekorga videoni o'tkazib yubormanglar demadim chunki bu joyimiz sakkiz yarim gektarni siz bo'lib ham xarid qilsangiz bo'ladi to'g'ri kimgadir sakkiz yarim gektar kattalik qilishi mumkin bu joyimizni bo'lib ham xarid qilsanglar bo'ladi kadastrlarimiz tayyor bir kunda nominglarga o'tkazib beriladi mana mana bunaqa o'zini xolодильникlari bor ko'rayotganinglardek va yana zo'r tarafi mana mana bu trassa shundoq ko'rsanglar bo'ladi mashinalar o'tib turibdi trassadan ham ya'ni yo'lni yuzidan ham uncha ko'p kirilmaydi undan tashqari ikkinchi plyusimizga keladigan bo'lsak mana mana shu devorimizni orqasida bo'lsa chorvoni suvi ya'ni chirchiq daryosi oqib o'tgan chirchiq daryosiga shundoq bemalol pishkom tushsa bo'ladigan sharoitlari bor yana bitta plyus tarafiga keladigan bo'lsak ko'rayotganinglardek yonimizda mana mana shunaqa коттежный городокk o'xshab dachalar qurilgan ya'ni bu degani siz mana olib turib mana ma shu 8.5 gektarlik maydonimizni olib turib shunaqa chiroyli коттежный garadok, ya'ni дачный поселок qil bo'ladi joyimiz katta atrofini ko'ryapsizlar mana mana shunaqa chiroyli ochiq zona bo'lib turibdi Ya'ni zo'r tarafi ikkiyo taraflama baland baland tog'larimiz joylashgan xullas bochkaga ham yaqin g'azalkentga ham yaqin bu joyimiz sotilyapti biz reklama qilib berdik Joyi egalarini telefon raqamlarini yozib qoldiramiz bo'lib ham xarid qilsanglar bo'ladi uni telefon qilsanglar tushuntirishadi masalan bir gektar ikki gektar kerak bo'ladigan bo'lsa telefon qilsanglar ularni tushuntirib berishadi sanatoriya qilish uchun tog'da o'zi bilasizlar bu yerda уjе havosi srazu boshqacha sanatoriya qilinadigan bo'lsa yoki qanaqadir лечебный центр qiladigan bo'lsanglar yoki дачный поселок qilaman deydigan bo'lsanglar idealniy taklif sakkiz yarim gektarli joy joy egalarini telefon raqamlari bo'lsa videoni opisanияsia сразу narxidan boshlaymiz 10 ming dollar bir sotixiga shunaqa chiroyli tog' yonbag'rlarida joylashgan chap qo'limizga qarasak tog' o'ng qo'limizga qarasak tog' mana mana shu bizani maydonimiz bo'ladi sakkiz yarim gektar bunaqasiga ham bor o'zini mana mana bunaqa katta холоdilьниgi bor bu yon taraflarimiz ham ko'rayotganinglardek bizani territoriyaga kiradi devorni orqasi shundoq chirchiq daryosi oqib o'tgan tog'i qaranglar an baland baland tog'lar ham shundoq shu turgan joyimizdan ko'rinib turibdi yana zo'r tarafi yonimizda mana bunaqa o'zini дачный поселок bor ya'ni bu degani siz bu joyimizni xarid qilib turib sanatoriya yoki mana mana shunaqa chiroyli дачный поселок qilo bo'ladi endi joylashgan joyiga keladigan bo'lsak bochkagacha lokatsiyani urdik 11 o'n bir kilometr Bu yoq tarafimizda g'azalkent o'n ikki yo 13 primerni primernо kilometr ko'rsatyapti Shunda chiroyli tog' yon yonbag'rlarida bu yerda o'zi havosi ham hozir turimiz juda boshqacha bo'lib turibdi shamol aylanib turibdi qanaqadir sanatoriyami yoki dam olish maskani qiladigan bo'lsangiz ham juda chiroyli va juda zo'r proyekt tushadi yana bitta plyusiga keladigan bo'lsak siz bu joyimizni bo'lib ham xarid qilsangiz bo'ladi man joyni egalarini telefon raqamlarini shu yerda yozib qoldirdim xohlasangiz to'liq sakkiz yarim gektar xohlasangiz bo'lib bo'lib